Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari hamda Chorva Shou hurmatli obunachilari. Farg'ona viloyati Yangiqo'rg'on tumani, Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Xudo xohlasa, 2026-yil 19-iyul hafta kunimizga yakshanba, Xudo xohlasa, Yangiqo'rg'on chorva bozoridan gapiramiz bugun. Albatta, obuna bo'lmagan bo'lsalaring, obuna bo'lib, подписаться tugmasini bosib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xudo xohlasa, biz chiqarib borayotgan yangi-yangi videolardan birinchi borib ko'rishga muyassar bo'lsa, Xudo xohlasa, bozorimizni chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Qani, ketdik ichkariga. Hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. O'zimizni arzonchi akamiz oldiga kelganmiz, Yangiqo'rg'on chorva bozoridan. Xudo xohlasa, boqishga tayyor buqalardan. Bo'ylari biri 20, biri 25 плюс минус atrofida. Xudo xohlasa, ma'lumotga kelib o'tadigan bo'lsak, ma'lumoti, aka, hozir nechi bosh keldi bugun? Bugun 10 ta beyda. 10 ta. 10 ta beyda. Kattakan. Xudo xohlasa, yeb soligi Bir hafta garantiyasi bor. Xudo xohlasa, bir hafta garantiyasi bor deyishyapti. Qo'yig'i suyug'i bitta gapiraman, ha. Xo'p. 19 milliondan kami bor. 19 milliondan Kami bor. Kami bor. Qo'yig'i suyug'i 10 ta. Доставка si bor. Доставка si Xudo bor. xohlasa, доставка si bilan qo'yig'i suyug'i 19 milliondan Kami bor. ketdi deyishyapti, Xudo xohlasa. Turishini qarang, Uchovi jonivorlar. bo'lsa, Hop. uchovi bo'lsa bir joyda. Hop. 20 million 500 dan kami bor. 20 million 500 dan kami bor. Uchovi bo'lsa. Yo'q, menga bir dona kerak degangacha, aka. Bir dona kerak, buni 21 kam. Endi katta kichigi bor-da beyda. Aha. Xo'p, xo'p. Jonivorlar qo'yig'i suyug'i 19 milliondan kami bor, Xudo xohlasa. Hozir telefon nomer qoldiramiz, Xudo xohlasa, aloqa chiqasizlar, сразу kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, qiziqqanlarga сразу aloqa chiqasizlar. Aka, telefon nomer qoldiraylik. 91lik. 91lik. 683. 683. 16 19. 16 19. Xudo xohlasa, aloqa chiqinglar. Buqalarimiz juda sifatli buqalar kelgan Yangiqo'rg'on chorva bozoridan. Kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, akamda hamma hammasidan bor. Shoxi yo'q varianti, shoxi bor varianti, ko'chat deysizmi, boqishga tayyor deysizmi, hammasidan bor. Faqat sifatli buqalar. Shuni qarang, jonivorlar. Hurmatli aka ukalar, obunachilar, biz yana davom etamiz. O'zimizni har bozor, hamma bozorga sifatli mollarni olib chiqadigan akamiz oldiga kelganmiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Albatta, bugun odam juda ham ko'p chorva bozorida, Yangiqo'rg'onda. Savdo ham o'ziga yarasha avjida bo'lyapti. Shuni qarang, jonivorlar. Hammasi sifatli buqalar kelgan. Ma'lumotga kelib o'tadigan bo'lsa, aka, sog'ligi qanaqa bular, sog'ligi? Sog'ligi zo'r. Xudo xohlasa, zo'r, a? Yeb ichishi zo'r mollar. Bugun Bitta birinchida ham bolam ichi ko'p yeb qo'yibdi, ichi o'tyapti. Ichi o'tyapti. Ha. Bugungi bozorimizda, chorva bozorimizda nechi bosh keldi, aka, o'zingizniki? 16 bosh. 16 bosh keldi, a? Xudo xohlasa, shoxi bor varianti, yo'g'i varianti, hamma hammasidan bor, a? Xudo xohlasa. Hammasi sifatli buqalarimiz kelgan. Boqishga tayyor deysizmi, ko'chati deysizmi, hammasidan bor. Faqat ma'lumotini beramiz. Puli nechi puldan nechi pulgacha, aka, bularni? Puli mana. Mana beshovi. Hop. 18 yarimdan kami bor. 18 yarimdan kami bor. Bular bu yerdan bog'icha. Bular endi ichi qimmatroq. Endi Angus, bitta limuzin, bitta simental bor. To'rtta Angus bor. Hop. Bular 24 dan kami bor qo'yig'i suyuqqa. 24 milliondan kami bor, ha? Ha. Xudo xohlasa, qo'yiq suyug'iga доставка xizmati bilan albatta. Samarqandgacha bor. Xudo xohlasa, Samarqandgacha bor Bitta ekan. bo'lsa ham Xudo beraveramiz. xohlasa. Keyin yana ikkita molimiz bor mana. Bu yerda O'zimizni местный mollar, bu o'zimizni yengilroq. местный, ha, shu yerniki. Xudo xohlasa, ha, kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta telefon nomerida qoldiramiz. Qiziqqanlar telefon aloqa chiqishaveradi, ha? Bu ikkovini 22 dan ozgina ozgina kam bor. 22 milliondan ozginadan kam bor, ha? Mana uchovini 20 dan kami bor. Bu uchalasi 20 milliondan kami bor deyishyapti. Xudo xohlasa. Telefon nomer qo'yaylik сразу. 90lik. 90lik. 565. 565. 60 00. 60 00. Telegram, Hurmatli obunachilar, WhatsApp bor. 24 soatga 7 aloqa chiqaverasizlar. Akamiz faqat, ha, ishi aytishyapti, faqat shu Chorva. Aloqa chiqishadi сразу. Ha, video davomida Ishni yoqib bitiramiz. qolgan bo'lsa, mana bu mol menga kerak, Shunday olib kelavering desa, обметка qilib tashlasin. Сразу Narxini ketdi. kelishtirib, olib borib, no'xtar qamchini olib borib, o'zim bog'lab berib kelaman. Xudo xohlasa, yashang, aka. Qo'lib Albatta, tekkizmay, pulni bersa bo'ldi. Albatta, mana shu gaplarga, mana shu va'dalarga bitta bitta obuna tugmasini bosib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab akamizga omad deb qolamiz. Albatta, bozorini bersin, olganga ham, sotganga ham bozorini bersin, barakasini bersin deb qolamiz. Hurmatli obunachilar. Telefon qilsa ish bitadi. Xudo xolasa. Telefon nomeri yana bir bor aytib qo'yaylik. 90lik 90lik 565 565 60 00. 60 00. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Sirasi dastavkasi bilan Samarqandgacha deyishyapti. Samarqandgacha dastavkasi bilan ketdi. Faqat aloqa chiqib, savdosini pishirib qo'ysalaring, sirasi yetkazib beradi. Bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, 5 ta olasizmi ketdi. Hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. Ko'chat tarafga o'tganmiz. Ko'chatlarimiz xudo xolasa, soniga keladigan bo'lsak, 6 bosh kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Chorva Show kanalida albatta o'tib, yoqqanini aloqaga chiqasizlar. Ma'lumotga kelib o'tadigan bo'lsak, soni 6 bosh ekan aka. 6 bosh. Yeb ich sog'lig'i qanaqa? Bir hafta garantiya aka. Dastavkasi bormi? Dastavkasi bor. Vodiy Bir hafta garantiya deyishyapti. Ha. Vodiy bo'ylab yetkazish xizmati mutlaqo bepul deyishyapti. O'zimizni местный ko'chatlarimiz, ha? Местный. Xudo xolasa. Puli nechi puldan nechi pulgacha? Uch ko'prikniki mol. Uch ko'prik Kuchug'oydi mol aka. Kuchug'oydi moli. Nechi puldan nechi pulgacha bular? 15 ta kami bor deyapman aka. 15 milliondan kami bor. Buni Xudo ikkitasi xolasa. endi mana ikkovi. Ha. Narigilarchi? Bunisiga 15 qilishdi uni qorani. Qorani. Narigi kelasichi? Narigi uni ham 14 dan qilyapti aka. 14 milliondan qilishyapti ekan. Ha, kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta telefon nomeri qoldiramiz. Kelishaveramiz. Telefon nomerini ayting aka. 99lik 99lik 308 308 60 60 00. Hurmatli chorva ishqibozlari, aloqaga chiqinglar. Sirasi kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Chorva Show kanalida o'tib, bemalol aloqaga chiqib, savdosini qilib olishlaring mumkin. Albatta yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. Bu bunaqa bonuslar albatta Chorva Show kanalida. Bo'ylari ham 1.5, почти 1.10 плюс минус atrofida, xudo xolasa. 1.10ligi ham bor, 1.5ligi ham bor. Kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta aloqaga chiqasizlar. Sirasi yetkazib berishi mutlaqo bepul aytib o'tib ketamiz. Obunachilar, biz sigir tarafga o'tganmiz. Ena bola sigir izlab yurgan Yanqo'rg'on chorva bozorida narxlar qanday deganga, xudo xolasa, chiroyli qilib yoritib beramiz. Albatta oldimizdagi sigirimizni. Aka, yaxshimisiz? Tuzimsiz? Charchamayapsizmi? Nechinchi bolasi bu? Birinchi. Birinchi bolasi, ikki tish. Suti 10 ta. Pulini nechi pul deyapsiz buni? 44,5 qildi. Bozor 44,5 qildimi? Xudo xolasa bozor 44,5 million qilishibdi. 10 ta sutga javob deyishyapti. Xudo xolasa bozor 44,5 qilishibdi. Olganga ham sotganga ham barakasini bersin deb qolamiz. Albatta yeb ich sog'ligi joyidami? Zo'r, javob. Xudo xolasa yuvoshligi ham zo'r, a? Zo'r. Telefon nomeri qoldiraylik. 94lik 94lik 492 492 41 27. 41 27 aloqa chiqinglar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta aloqa chiqib savdosini qilinglar. Obunachilar, birinchi bolasi ekan. Shunaqa yangi sigir izlab yurgan hurmatli chorva ishqibozlari, idishlarini qarang, idishlari ham zo'r ekan, xudo xolasa. Kimga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta hali aytib o'tib ketdim. Chorva Show kanalida idishlarini qaranglar. Birinchi tug'ish ekan, birinchi bolasi ekan. Qancha suti bor aka buni? 20 ta sutga javob, a? Yo'q, yeb ich sog'ligiga muammo yo'q, a? Yo'q, muammo yo'q. Sog'lom, garantiya aka. Telefon Ishchisiga ham garantiya. pulini nechi pul deyishyapti? 55 xayri bor. 55 million. Xayr, dastavkasi bormi? Dastavkasi ham bor. Xudo xolasa dastavkasi ham bor ekan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta telefon nomeri qoldiramiz. 91 91lik 740 740 740 57 17. 57 17. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Sirazi dastavka xizmati bilan albatta 55 million aytishyapti ekan, xayri bor deyishyapti. Birinchi bolasi 20 ta sutga javob deyishyapti. Bolasi g'unojin bu degani, bitta o'q bilan ikkita quyonni urdim degani. Nimagaki, shu g'unojin ham borib borib shunga o'xshagan nasldor sigirdan bo'ladi, xudo xolasa. Albatta aloqaga chiqinglar. Hurmatli obunachilar, yana davom etamiz. Biz hech narsaga ahamiyat bermagan holda, xudo xolasa, sigirni o'ta zo'ri kelib qoldi. Idishlari ham juda чёткий. O'zini qarang idishini. Ma'lumotini albatta to'liq beramiz. Nechinchi bolasi aka bu? Yonidagi bir qonida 4 oylik bo'g'oz. Qonida 4 oylik bo'g'oz, yonidagi birinchisi, ha? Xudo xolasa. 20 ta suti bor ekan. G'unojin ekan. Suti 20 tami? 20 taga javobi. Dastlabki xizmati bormi buni? Bor ekan. Bolasi g'unojin ekan. Bu degani ikkita sigir oldim degani, xudo xolasa, shu ham bunga o'xshagan, enasiga o'xshagan yaxshi sigir bo'lib yetiladi, xudo xolasa. Xonadonlarda xizmat qiladi. Pulini nechi pul deyapsiz? Puli 70 cha o'tib beramiz aka. 70 ichi o'tib beriladi, xayri bor. Albatta 70 million xayri bor deyishyapti, akalarimiz ko'rishyapti. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta telefon nomer qoldiramiz. 91lik aka. 91lik 148 148 28 21. 28 21. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, sraz yetkazib berish xizmati bilan ketdi. Jonivorni ko'z tegmasin. Hammamizda, xonadonimizda shunaqa chorvalardan bo'lishini Allohdan tilab qolamiz. Chorva bozoridan xudo xolasa nasldor, shunaqangi zo'r-zo'r ko'p bozorlarda kamdan kam bunaqa sigirlar uchraydi. Xudo xolasa ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Qancha suti bor aka buni? 15 ta deyapmiz aka. 15 taga javob deyishadi. Javob. Nechinchi bolasi bu? Uchinchisi. Uchinchi bolasi. Ovoz aka bolasi. Xudo xolasa 15 ta sutga javob deyishyapti. 100 ga 100 simintala. Bolasi 100 ga 100 simintal deyishyapti. Xudo xolasa uchinchi bolasi ekan. 20 ta sutga javob deyishyapti. Puli nechi pul buni? 56 deyapmiz aka. 56 million kami bor. Dastavkasi bor a? Bor aka. Dastavka xizmati mutlaqo bepul deyishyapti. Idishlarni ko'rib olishlari mumkin. Jonivor suti oqib yotibdi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta telefon nomeri qoldiramiz. Xudo xolasa Yanqo'rg'on chorva bozoridan telefon nomerida ayting aka. 94 94lik 992 992 28 28 07. 07. Xudo xolasa aloqaga chiqinglar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, yo bo'lmasam bozorni ko'ra olmayapman, narxlar qanday bo'lyapti deganlarga xudo xolasa bitta-bitta laykni bosib, obuna tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketishingizni so'rab qolamiz. 56 million kami bor deyishyapti. 20 ta sutga javob. Xudo xolasa kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, sразу aloqaga chiqinglar. Mashalloh degan joyi, xudo xolasa. Turishini qarang jonivorlarni. Bir-biridan zo'r sigirlar chiqqan. Ma'lumotini beramiz sразу. Nechinchi bolasi aka bu? Ikkinchi bolasi, ha? Qancha suti bor? 14 litr sutga javob deyishyapti. Ikki tish ekan, xudo xolasa, kuragi ikkita ekan. Turishini qarang. Shu uchun ham bitta-bitta obuna tugmasini bosib, laykni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketishingizni so'rab qolamiz. Bolasi Novvoschami? Bolasi novvoscha ekan, xudo xolasa. Gibridmi? Gibrid ekan. Puli nechi pul deyapsiz? Buni 43 milliondan kami bor. 43 milliondan kami bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, sразу telefon nomer qo'yamiz. Telefon nomerni ayting. 70lik 70lik 109 109 96 00. 96 00. Hurmatli chorva ishqibozlari hamda sigir ishqibozlariga sразу aloqa chiqamiz. Savdosini qilib, faqat bosamiz. Bosish kerak. Bosadigan sigirlar chiqqan chorva chorva ishqibozlariga xudo xolasa hamda sigir ishqibozlariga. Sigirlarimiz bir-biridan zo'r sigirlar chiqqan xudo xolasa. Yana aytib o'tib ketaman, Yanqo'rg'on chorva bozorida idishlarni qarang bularni. Jonivor sut oqyotibdi. Bolachasi novvosmi? Qancha suti bor aka buni? 25 ta beryapti. 25 litrga javobi, xudo xolasa 25 litrga javob deyishyapti. Ikkinchi bolasimi? Ikkinchi bolasi ekan. Yanqo'rg'on chorva bozoridan. Sutlarini qarang jonivorni. Ko'z tegmasin. Hamma-hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Yurishini qarang jonivorlarni. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta telefon nomerini qoldiramiz. Dastavka xizmati mavjud deyishyapti. Aka, telefon nomerini ayting. 94 94lik 555 555 25 58. 25 58. Xudo xolasa aloqaga chiqasizlar, sразу ketdi. Bo'lmasa ikkinchi. Xo'p. Yana biz davom etamiz, Xudo xohlasa. Sigirlarimizni yoritishdan davom etamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Qancha suti bor? Tilimiz bizga keladi egasi. Ha, egasi siz emasmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Egasi yo'q ekan. Egasi yo'q ekan, Xudo xohlasa, biz yana davom etamiz. Obunachilar, biz davom etamiz. Yangi tug'ilgan sigir kerak deganlarga Yanqo'rg'on chorva bozoridan. Aka, assalomu alaykum. Buni qancha suti bor? 10 ta suti bor aka. 10 ta suti bor, ha? Nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Xudo xohlasa, ekkurak. Tishlari ekkurak ekan, Xudo xohlasa 10 ta sutga javob deyishyapti. Birinchi bolasi kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, sog'lik, yeb ich sog'ligi joyida, Xudo xohlasa. Bir haftaga garantiya. Bir haftaga garantiya. Доставка si bormi aka? Kelishilgan holda, ha? Xudo xohlasa. Puli nechi pul deyapsiz buni? 40 million deyapti. 40 million, ha, kami bor. Xudo xohlasa 40 million kami bor deyishyapti. Bolachasini ug'asmi? G'unojin ekan, albatta hamma biladi nima deyishimni va g'unojin albatta shunga o'xshagan sigir bo'lib yetiladi. Telefon nomerini ayting. 95lik 95lik 981 981 91 11. 91 11. Hurmatli obunachilar, qiziqqanlar сразу aloqaga chiqinglar, bosinglar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa ketdi. Biz hurmatli obunachilar, hamma hammaga rahmat. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalarimiz obuna tugmasini bosib, laykni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketasiz degan umiddamiz. Bugun 2026-yil 19-iyul hafta kunimizga yakshanba, Yanqo'rg'on chorva bozoridan. Hamma hammaga.